أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah Taala mo'minlarga qarab shunday deydi: Sizlarning ko'zlagan maqsadingiz doimo yaxshiliklarda bir-biringizdan o'zish bo'lsin. Ya'ni sizlar yaxshiliklarda bir-biringizdan o'tib ketishga oshiqinglar. Shuningdek, Alloh taolo yaxshiliklar qiluvchi va solih amallarni bajaruvchi kishilarni xilqatlarning eng yaxshisi deb marhamat qilgan. U shunday deydi: Innallazina amanu va amilus solihati ulaika hum khayrul bariyya. Ya'ni iymon keltirgan va solih amal bajargan zotlar xilqatning eng yaxshisidir. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu oyatga iqtibosan bir joyda qisqacha shunday deydilar: Inson o'z burchlarini ado etishi va solih amallarni rivoyatlantirishi lozim. Demak, solih amallarni rivoyatlantirish va xayrli ishlarni qilish bir musulmonni haqiqiy mo'minga aylantiradi. Bu ish uchun doimo harakat qilishimiz kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga rahnamolik qilib, bu narsani Qur'on va hadis nuri asosida izohlab berganlar. Masalan, yaxshiliklar nima va haqiqiy yaxshiliklarga qanday erishiladi? Yaxshilik qilish uchun Alloh taolaga nima uchun iymon keltirish shart? Iymon me'yori qanaqa bo'lishi lozim? Iymon me'yorini qanday oshirsak bo'ladi? Yaxshiliklarni qandoq bajarsak bo'ladi? Yaxshiliklarning qanaqa jihat va turlari bor? Yana Alloh taolo yaxshilik qiluvchilarni qanday mukofotlaydi? U zot alayhissalom yana shu narsalarni ham bayon qilganlarki, joiz narsalardan ham o'rta miyona foydalanish yaxshilikdir. Agar bundan ko'proq qilsangiz, u yaxshiliklarni ozaytiradi. Bir mo'min kishi o'z yaxshiliklarning doirasini qancha kengaytirishi kerak? Qisqasi, u zot alayhissalom yaxshiliklar hikmati, haqiqati va ruhini turli o'rinlarda har tomonlama ochib berganlar. Men hozir u zot alayhissalomning yaxshiliklarning nima ekanligi, tashqi ko'rinishdan kichkina ko'rinadigan yaxshilikning Alloh taolo roziligiga erishtirishi
to'g'risidagi bir necha iqtiboslarini taqdim etaman. U zot alayhissalom shunday deydilar: yaxshiliklar islom va Alloh taolaga tomon chiqish zinopoyasidir. Islom haqiqatini bilish uchun, Alloh taolaning roziligiga erishish uchun va unga yaqin bo'lish uchun yaxshiliklar zinopoya vazifasini o'taydi. Biroq esda tutinglar, yaxshilik o'zi nima? Shayton har bir yo'lda odamlarni to'naydi, ularni haq yo'ldan adashtiradi. Masalan, kechki payt boy kishining uyida ortiqcha ovqat pishirildi. Keyingi kuni ovqatlanish paytida uning oldiga tansih taomlar qo'yilgan. Hali u ovqatlanishni boshlamaganki, bir gadoy kishi eshikka kelib taom so'raganda kechagi qolgan taomni unga berib qo'ysa, holbuki o'z oldida yangi pishirilgan taomlari tursa, bu yaxshilik hisoblanadimi? Boy kishi o'zi kechki taomni yemasdi. Alloh taolo shunday deydi: va yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan va yatiman va asira. Ma'lumingiz bo'lsinki, lazzatli ovqat arabcha taom deb ataladi. Aynib qolgan yoki bir ikki kun oldingi ovqat arab tilida taom deb atalmaydi. Qisqasi, yangi lazzatli va tansih taom idishda qo'yilgan bo'lib, hali yeyishni boshlamagan bo'lsa, gado so'raganida undan berib qo'yishi yaxshilikdir. Ya'ni yangi pishgan taomdan birovga berish yaxshilik hisoblanadi. Bir ikki kun oldingi va aynib qolgan taomni o'zi ham yoqtirmasa, birovga berish yaxshilik hisoblanmaydi. Inson eng nozik yo'llarni e'tiborga olganda haqiqiy yaxshilikka erishadi. Demak, haqiqiy yaxshilikka erishishga harakat bo'lishi lozim. Bu fazilat qanday paydo bo'ladi? Alloh taolaga mukammal iymon keltirmay bu fazilat paydo bo'la olmaydi. Buni izohlab, u zot alayhissalom bir joyda shunday deydilar: haqiqiy ezgulik uchun Alloh taolaning zotiga iymon bo'lishi lozim. Zero majoziy ma'nodagi hokimlar kim o'z uyida nima qiladi va parda ortidagi ishlar qanaqaligini bilmaydilar. Alloh taolo zotiga iymon bo'lgan holda u har bir narsani ko'rib turadi degan ishonch bo'lsin. Hukumat idoralari insonning ichida nima borligini bilmaydilar. Ammo Alloh taolo biladi. Alloh taolo g'ayb ilmini biladi degan ishonch bo'lishi kerak. Agar biror kishi o'z tilidan yaxshilikka iqror bo'lsa, biroq o'z qalbidagi narsalar sababli so'roqqa tutilishdan, bizdan, ya'ni Alloh taoladan qo'rqmasa, dunyoviy hukumatlardan birontasining qo'rquvi insonga tunda ham, kunda ham, qorong'ida ham, yorug'likda ham, tanholikda ham, gavjumlikda ham, xarobada ham, obod joyda ham, uyda ham, bozorda ham barobar emas. Ba'zida inson yashirincha biror ishni qilayotgan bo'ladi. U o'zini hech kim ko'rmayotganiga ham ishonadi. Shuning uchun u qo'rqmayotgani sababli noto'g'ri ish ham qilib qo'yadi. Alloh taolo esa har bir narsani biladi. Shuning uchun haqiqiy yaxshilik qilish uchun Alloh taolaga iymon keltirish shart. Demak, axloqlarni tuzatish uchun doimo va har holda uni
va uning amallarini kuzatib turuvchi, uning amal va xatti harakatlari hamda ko'krakdagi sirlarni bilguvchi zotga iymon bo'lishi shart. Demak, u zot, ya'ni Alloh taoladan bo'lak hech kim yo'q. Qisqasi, agar iymon me'yori shu darajada bo'lsa va doimo Alloh taolani eslab tursa, shundagina inson haqiqiy yaxshilikka erishadi. Haqiqiy yaxshilikni izohlab bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deb marhamat qiladilar: taqvoning ma'nosi yomonlikning eng nozik yo'llaridan saqlanishdir. Biroq esda tutinglar, biror kishining men birovning mol mulkini tortib olmaganman, birovni to'namaganman, birovning haq huquqini toptamaganman, biror narsani o'g'irlamaganman, yomon ko'z bilan qaramayman va zino qilmayman, shuning uchun men solih kishiman deb aytishigina faqat yaxshilik emas. Bunday yaxshilik orif kishi nazdida kulgiga loyiqdir. U yaxshilik bo'lmay, balki hazildir. Zero agar u kishi bu yomonliklarni, masalan, o'g'rilik qilsa yoki to'nasa jazolanadi. Demak, orif kishining nazdida bu yaxshilik tahsinga loyiq emas. Aksincha, haqiqiy yaxshilik shuki, u odam bolasiga xizmat qilsin va Alloh taolo yo'lida komillik, sidq hamda vafodorlik ko'rsatsin va uning yo'lida jonini ham qurbon qilishga tayyor bo'lsin. Shuning uchun u innalloha ma'allazina taqaw vallazina hum muhsinun, ya'ni Alloh taolo yomonliklardan saqlanadigan va yaxshiliklarni qiladigan kishilar bilan birgadir deb marhamat qilgan. U zot alayhissalom shunday deydilar: yaxshilab esda saqlanglar, solih amal qilmaguncha quruq yomonliklardan saqlanishning o'zi hech yaxshilik emas. Shunday ko'p kishilar bo'lsa kerakki, ular hech zino qilmaganlar, birovni o'ldirmaganlar, biror narsa o'g'irlamaganlar, to'namaganlar, biroq bundan qat'iy nazar ular Alloh taolaning yo'lida hech qanday sidq va vafo namunalarini ko'rsatmaganlar. Ya'ni ular bunday jinoiy ishlarni qilmaganlar, biroq Alloh taolaning yo'lida qandaydir maqtovga loyiq namunalarni ham ko'rsatmaganlar yoki odam bolasiga xizmat qilmaganlar ham. Demak, bu gaplarni taqdim etib, uni solih kishilarga qo'shadigan kishi johildir. Zero bular nomashru ishlardir. Kishi faqat bularni qilib Alloh taolaning avliyolariga qo'shila olmaydi. U zot alayhissalom bu haqda yana shunday deydilar: inson men zino qilmayman, qatl qilmayman, o'g'rilik qilmayman deb faxrlanib suyunmasligi kerak. Yomon ishlardan saqlanish fazilat emas. Darhaqiqat u biladiki, agar men o'g'rilik qilsam qo'lim kesiladi yoki qonunga muvofiq qamoqqa tushaman. Qo'l kesilishdan yoki boshqa jazodan qo'rqib o'g'rilik qilmaslik faxrga loyiq narsa emas. Bu esa jazolanish qo'rquvidir. Alloh taolo oldida faqat yomon ishlardan tiyilishgina islom emas. Aksincha, yomonliklarni tark etib xayrli ishlarga odatlanmaguncha u bu ruhoniy hayotda tirik qololmaydi. Islom ta'limotining haqiqati o'z ruhaniyatini oshirib, o'z ruhoniy hayotini yaxshilashdir. Agar faqat yomonliklarni tark etsak, ruhoniy hayot yaxshilana olmaydi. U zot alayhissalom marhamat qilganidek, yomonliklarni tark etib yaxshilik qilish kerak bo'ladi. Aks holda u kishi
ruhoniy hayotda barhayot bo'la olmay o'lib ketadi. Yaxshiliklar azuqa sifatidadir. Azuqasiz biror kishi tirik qola olmaganidek, inson yaxshiliklarni qilmagunga qadar hech narsa emas. Bu holat esa iymonni oshirish bilan paydo bo'ladi. Insonning Alloh taologa iymon keltirish me'yori qanaqa bo'lishi kerak? Bu me'yor insonning zohiri va botini bir xil bo'lgandagina hosil bo'ladi. Faqat zohiriy iymon bo'lmasan, balki zaharni ichgandan keyin o'lishiga yoki ilonning iniga qo'l solganida ilon uni chaqib olishiga ishonganidek, agar men yomonliklar qilsam, Alloh taolo meni doimo ko'rib turibdi, u meni jazolaydi deb Alloh taolo zotiga ishonish kerak. Solih amallarga esa Alloh taolo mukofot beradi. Insonning har bir xatti harakatidan Alloh taolo zotining izhori bo'lsin. Doimo Alloh taolo mening ishlarimni kuzatib turibdi degan his tuyg'u bo'lishi kerak. Zohiri va botini bir xil bo'lgan kishigina darhaqiqat solih kishidir. Kimning botini va zohiri bir xil bo'lsa, u farishtalardek yerda yuradi. Zohiri va botini bir xil bo'lgan kishining yaxshilik me'yori farishtalarnikidek bo'ladi. Dahriy fazilatli axloqlarga erisha oladigan hukumat qo'li ostida emas. Xudoga ishonmaydigan kishi, xoh uning axloqlari yaxshi bo'lsa ham, bu me'yorga yeta olmaydi. Qaydadir uning qalbida to'g'ri yo'ldan ozdiradigan o'y fikr paydo bo'lish ehtimoli bor. U ba'zi yomon ishlardan tiyilib, ba'zi asosiy axloqlarni ko'rsatishi ham mumkin. Biroq shunda ham yaxshiliklarida kamchilik bo'lib turadi. Barcha natijalar iymon tufayli paydo bo'ladi. Chunonchi ilon inini bila turib, hech kim unga barmog'ini tiqmaydi. Biz bilamizki, ozgina miqdordagi margimush kishini o'ldiradi. Biz uning o'ldirishiga ishonamiz. Biz o'limdan saqlanish uchun uni hech qachon og'izga yaqinlashtirmaymiz ham. Bu ishonch iymon deb ataladi. Iymonning kuchli bo'lishini yanada izohlab, u zot alayhissalom shunday deydilar: albatta bilib olinglar, har bir pokdomonlik va yaxshilikning haqiqiy ildizi Alloh taolaga iymon keltirishdir. Alloh taolaga nisbatan iymon qanchalik zaiflashsa, solih amallarda o'shanchalik zaiflik va yalqovlik paydo bo'ladi. Ammo Alloh taolaga iymon kuchli bo'lganda va Alloh taolada barcha komil sifatlarning borligiga ishonganda, inson amallarida ajablanarli o'zgarish yuz beradi. Ya'ni agar inson Alloh taolo g'ayb ilmining egasi ekanligiga va doimo kuzatib turganiga ishonsa, inson amallarida hayratlanarli o'zgarish yuz berib, amallar o'z-o'zidan yaxshilana boshlaydi. Yomonliklarga ko'ra inson e'tibori yaxshiliklarga ko'proq qaratila boshlaydi. Alloh taolaga iymon keltiruvchi kishining gunoh qilishga kuchi yetmaydi. Bir tomondan Alloh taolaga iymon bo'lsa-yu, ikkinchi tomondan gunoh qilsa, bunday bo'lishi mumkin emas. Zero iymon nafsoniy kuchlari va gunoh a'zolarini kesib tashlaydi. Qaranglar, agar birovning ko'zlari o'yib olinsa, u qanday yomon ko'z bilan qaray oladi? U ko'zlari bilan qanday gunoh qiladi? Xuddi shunday agar qo'llari kesib tashlansa, mazkur a'zolar bilan tegishli gunohlarni qanday qiladi? Aynan shunday inson nafsi mutmainna holatida bo'lganida, nafsi mutmainna uni ko'r qilib yuboradi. Uning ko'zlarida gunoh kuchi qolmaydi. U ko'radi, ammo ko'rmaydi.
ko'rsa ham biror narsaga yomon ko'z bilan qaramaydi. Ko'zlarining ko'rish qobiliyati undan tortib olinadi. Ya'ni undagi tama va yomonlik hamda nojo'ya xohish istaklar nazari olib tashlanadi. Unda quloq bo'ladi, biroq kar bo'ladi. U gunoh gaplarni eshita olmaydi. Shunday qilib, uning barcha nafsoniy va shahvoniy kuchlari hamda ichki a'zolari kesib qo'yiladi. Gunoh sodir bo'lishi mumkin bo'lgan uning barcha kuchlariga o'lim kelib, u xuddi mayyitdek bo'lib qoladi. U Alloh taolaning roziligiga tobe bo'lib, usiz hech bir qadamni bosa olmaydi. Alloh taolaga haqiqiy iymon bo'lganda holat shunday bo'ladi. Bu barcha holatlar Alloh taolaga haqiqiy iymon bo'lgandagina paydo bo'ladi. Natijada unga to'liq xotirjamlik ato etiladi. Insonning haqiqiy maqsad muddaosi hamda mo'ljali ana shu narsa bo'lishi kerak. Buni o'z ko'z oldimizga qo'yib, har qanday yomonlikni o'z miyalarimiz, ko'zlarimiz hamda quloqlarimizdan chiqarib tashlashimiz va shunday narsalarni eshitishdan ham saqlanishimiz kerak. Jamoatimizda bunga ehtiyoj bor. Mukammal xotirjamlikni topish uchun komil iymon kerak. Shuning uchun u zot alayhissalom bizning jamoatimizning birinchi farzi shuki, u Alloh taolaga haqiqiy iymon keltirsin deb marhamat qildilar. U zot alayhissalom bu maqsad muddaoni bizning oldimizga qo'yganlar. Ya'ni haqiqiy iymon hosil bo'lgandagina solih amallar ham yuz beradi. Shundagina biz yaxshi ishlar bo'yicha bir-birimizdan o'zishga oshqadigan guruhga kiramiz. Shundagina biz xilqatlarning eng yaxshisi deb sanalamiz. U zot alayhissalom yaxshilikning turli jihatlarini izohlab shunday deydilar: inson uchun ikki narsa zarur. U yomonlikdan saqlanib, yaxshilik tomon toshinsin. Yaxshilikning ikki jihati bor. Biri yomonlikni tark etish, ikkinchisi esa yaxshilik qilish. Bir jihati yomonlikni tark etish bo'lib, bu ham yaxshilikdir. Ammo bu bitta tomoni, ikkinchi tomoni esa yaxshilik qilishdir. Yaxshilik qilmaguncha faqat yomonlikni tark etib, inson komil bo'la olmaydi. Ya'ni faqat yomonlikni tark etib, boshqalarga naf yetkazmay, inson komil bo'la olmaydi. Boshqalarga naf yetkazganda va yaxshiliklar qilganda insonning iymoni komil bo'ladi. Bundan insonning qanchalik o'zgargani ma'lum bo'ladi. Alloh taolo sifatlarini bilganda va iymon keltirgandagina inson bu darajalarga erishadi. Bu narsalar paydo bo'lmaganda inson yomonliklardan ham saqlana olmaydi. Alloh taolo sifatlarini bilish uchun inson doimo Qur'oni Karim va uning ahkomlarini o'qib turishi lozim. Boshqalarga naf yetkazish katta narsadir. Podsholar dabdabasi hamda Hindiston qonunidan ham odamlar qanchadir qo'rqishadi. Odamlarning ko'pchiligi qonunni buzmaydi. Unda nima uchun podsholar podshosining qonunlarini buzishga jasorat topishadi? Bunga sabab faqat unga iymon keltirmasligidir. Iymonda zaiflik bor. Shuning uchun Alloh taolo qonunlarini buzasizlar. Aks holda hukumat qonunlaridan nega qo'rqasizlar? Yomonliklar yuz berishiga va yaxshilik qilmaslikka bittagina sabab ana shu. Demak, oldin ham zikr qilingan bu zaifliklar iymon zaiflashganda paydo bo'ladi. Inson e'tiqodan Alloh taolani alim, xabir va olimul g'ayb deb tushunadi. Ammo amalda uni inkor etadi. Shuning uchun inson
ko'pgina yomonliklar qiladi va iymonsizligi sabab yaxshilik qilishga kuch quvvat topmaydi. So'ngra u zot alayhissalom Alloh taolaga mukammal iymon keltirishdan keyin jismoniy yomonliklardan saqlanish vositasini ham izohlab shunday deydilar: yomonliklardan saqlanish bosqichi Alloh taolaga iymon bo'lgandagina amalga oshadi. Ikkinchi bosqich shu bo'lishi kerakki, Alloh taolo tanlagan bandalarning yo'llarini izlasin. Dastlab Alloh taolaga iymon keltirib, so'ngra Alloh taolaning payg'ambarlari va solih kishilar qilgan xayrli ishlarni ixtiyor etsin. Barcha rostgo'ylar va Alloh taolo tanlagan bandalari bosib o'tgan, Alloh taolo fayz barakasidan bahramand bo'lgan yo'l faqat bittadir. Bu yo'lni bilib olish uchun kishi Alloh taolo ular bilan qanaqa muomala qilganini bilib olsin. Yomonliklardan saqlanish uchun birinchi bosqich Alloh taolaning jaloliy sifatlari tajallisidan hosil bo'ladi. Ya'ni u buzuqlarga dushmandir. O'zining yaqinlari dushmanlarini yo'q qiladi. Ikkinchi bosqich esa Alloh taolaning jamoliy tajallisi orqali hosil bo'ladi. Xulosa shuki, Alloh taolo tomonidan islomiy atamada Ruhul Qudus deb ataladigan kuch va quvvat topilmaguncha hech narsa yuz bermaydi. Bu Alloh taolo tomonidan ato etiladigan bir kuchdir. Uning nozil bo'lishi bilanoq qalbda xotirjamlik paydo bo'lib, inson tabiatida yaxshilikka nisbatan muhabbat va sevgi paydo bo'ladi. Alloh taolaning jamoliy tajallisi oshkor bo'lganda inson e'tibori yomonliklarga emas, yaxshiliklarga qaratiladi. Qalbda bir xotirjamlik paydo bo'ladi. Ana shu yaxshi kishilar, ya'ni payg'ambarlar namunasi bizning ko'z o'ngimizda. Shunday inson, ya'ni Alloh taolaga sevimli kishi boshqalar mashaqqat va yuk deb tushunib qiladigan yaxshilikni lazzat va halovat bilan qilishga oshiqadi. Bir yosh bola lazzatli narsani maroq bilan yeganidek, insonning Alloh taolo bilan aloqasi qoyim bo'lganda uning muqaddas ruhi unga tushadi. Shunda yaxshiliklar bir lazzatli va xushbo'y sharbatga o'xshash bo'ladi. Unga yaxshiliklar ichidagi go'zallik ko'rinadi va u ixtiyorsiz holda ular tomon oshiqadi. Yomonlikni tasavvur qilganda ham ruhi titrab qoladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: bu ishlar shundayki, biz ularni so'zlar bilan ifodalay olmaymiz. Qalbda bir ajoyib kayfiyat hamda lazzat paydo bo'ladi. Uni so'zlar bilan bayon etish qiyin. Qalbning bu holatini faqat qalb seza oladi. Uni his etganda inson mukammal bilib oladi. U payt unga yangidan yangi nur ato etiladi. Gohi-gohida agar insonda xushu va huzu paydo bo'lsa, bunga faxrlanib, uni rivojlanish intihosi deb tushunmasin. Namozda gohi-gohida yig'lagan holda agar qalb yumshab qolsa, buni rivojlanishning intihosi deb bilmaslik kerak. Bu xushu va huzu vaqtinchalik bo'ladi. Kishi roman o'qiyotib, uning dardli qismiga yetganda ko'pincha beixtiyor yig'lab yuboradi. Vaholanki u bu qissaning to'qilgani va soxtaligiga ishonadi. Bundan qat'iy nazar uni o'qiydi. Demak, agar yig'lash va xushu-huzuning paydo bo'lishigina haqiqiy lazzat va halovatning ildizi bo'lgandaydi, bugun yevropaliklardan ko'proq ruhoniy lazzat va halovatni hosil qiluvchi hech kim bo'lmasdi. Zero bu yerda mayda-mayda gaplar sababli hissiyotga berilib yig'lay boshlashadi. Zero minglab romanlar chop etiladi va millionlab insonlar ularni o'qib yig'lashadi. Ba'zi kishilar qissa va ertaklarni o'qib, seriallarni tomosha qilib yig'lay boshlaydi. Ba'zi kishilar o'z voqealarini bayon etganda hissiyotga berilib yig'lay boshlaydi. Bunday narsalar ruhaniyatning rivojlanishi emas, yomonliklardan to'liq saqlanish
yaxshiliklarni Alloh taolaning roziligi uchun qilish ruhaniyatning rivojlanishidir. U zot alayhissalom yaxshiliklarga erishishni izohlab berdilar. Birinchi ikki narsa yomonlikni tark etish va yaxshilik qilishni bayon etdilar. U zot alayhissalom shunday deydilar: inson qiladigan barcha yaxshiliklar ikki qismdan iborat. Biri farz, ikkinchisi nafllar. Ya'ni yaxshilik farz va nafldan iborat. Farz ya'ni qarzni to'lash. Agar birovdan inson qarz olgan bo'lsa, qarzni ado etish farzdir. Yaxshilik evaziga yaxshilik qilish farzdir. Bu farzlardan tashqari har bir yaxshilik bilan birga nafl ham mavjud. Ya'ni uning haqqiga qo'shimcha qo'shish. Masalan, muruvvat evaziga muruvvat qilishdan tashqari yana yaxshilik qilish nafl hisoblanadi. Bu narsa farzlarni to'ldiruvchi va mukammallashtiruvchi bo'ladi. Huzur alayhissalom bir hadisni bayon etib shunday deydilar: Alloh taolo avliyolarining diniy farzlari nafllar bilan takomillashadi. Masalan, ular zakotdan tashqari boshqa sadaqalar ham berishadi. Alloh taolo shunday kishilarga do'st bo'lib qoladi. Bir hadisga qudsiga ko'ra Alloh taolo shunday deb marhamat qiladi: men ularning qo'li, oyog'i, hattoki ular gaplashadigan tili bo'lib qolaman. Insonning Alloh taolaga iymoni oshganda, u Alloh taolaning roziligi uchun solih amallarni bajarganda, Alloh taolo unga yanada ko'proq yaxshiliklar qilishga kuch-quvvatlar ato etadi. Chunonchi u zot alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolo islomda bir yaxshilikdan ikkinchi yaxshilik paydo qilish ilohiy qonunini joriy etgan. Mening esimga keldiki, Tazkiratul Avliyoda quyidagi voqeani o'qiganman. Bir 90 yashar otishparast qariya bor edi. Tasodifan yog'ingarchilik boshlanganida u tomga chiqib chumchuqlar uchun don sepayotgan edi. Qo'shnisi bir musulmon solih kishi edi. U shunday dedi: "Ay qariya, siz nima qilyapsiz?" U javoban dedi: "Birodar, 6-7 kundan beri tinimsiz yomg'ir yog'yapti. Shuning uchun chumchuqlarga don sepmoqdaman." Solih kishi: "Siz befoyda ish qilyapsiz. Siz kofirsiz. Sizga ajr topilmaydi", dedi. Keksa kishi Alloh taolaning zotiga ishonar edi. U menga albatta ajr beriladi dedi. Solih kishi deydi: "Men hajga borganimda uzoqdan qarasam, o'sha otishparast keksa kishi Ka'bani tavof qilmoqda. Men uni ko'rib hayratlandim. Unga yaqinlashganimda shunday dedi: "Mening don sepishim zoya ketibdimi? Yo uning ajri topilibdimi? Men bugun haj qilmoqdaman. Alloh taolo menga don sepishim uchun ajr berdi va men musulmon bo'ldim." Demak, Alloh taolo shunday ato etadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: "Endi o'ylanib ko'rish kerakki, Alloh taolo bir kofir kishining yaxshi amali ajrini ham zoya qilmagan bo'lsa, u musulmon kishining yaxshilik ajrini zoya qiladimi?" Men bir sahoba voqeasini ham eslamoqdaman. U shunday deydi: "Yo Rasululloh, men kofir bo'lgan davrimda ko'p sadaqalar berganman. Ular uchun menga ajr beriladimi?" U zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "O'sha sadaqalar sizning iymon keltirishingiz sababchisi bo'ldi. Ya'ni o'sha sadaqalar tufayli siz musulmon bo'ldingiz."
u zot alayhissalom joiz narsalardan ham o'rtamiyona foydalanishning o'zi yaxshilik ekanini bayon qilib shunday deydilar: yaxshilikning ildizi shuki, dunyoning joiz lazzat va shahvatlari mo'tadillik chegarasidan oshmasligi lozim. Masalan, Alloh taolo yeb ichishni harom qilmagan, ammo bir kishi faqat yeb ichishni kunu tun o'ziga odat qilib olib, uni dinga mansub qilib qo'yadi. Biroq dunyodagi bu lazzatlar dunyodagi nafs oti zaiflashmasin uchundir. Alloh taolo yeb ichish lazzatini bergan, toki undan insonda kuch paydo bo'lsin va inson o'ziga yuklangan farzlarni ado eta olsin. Buning misoli xuddi ot aravachiga o'xshaydi. U uzoq safarga chiqqanda har 8-10 kilometrdan keyin otning charchaganini sezib dam oldiradi va yem xashak beradi, toki oldingi charchog'i taralsin. Payg'ambarlarning dunyodan lazzat halovati xuddi shundaydir. Zero ularga dunyoni isloh qilishdan iborat bo'lgan bir buyuk ish topshirilgan edi. Payg'ambarlar dunyoviy narsalardan foydalanishadi. Ular yeb ichishadi, oila qurishadi, farzand ko'rishadi va hokazo. Agar Alloh taolaning fazl marhamati ularga yordam bermaganida edi, ular halok bo'lib ketishardi. Ot aravachi o'z otini bardam tutish uchun unga yem xashak beradi. Xuddi shunday e'tiborlari dunyoni isloh qilishga qaratilsin uchun payg'ambarlar yeb ichadilar yoki yaxshi narsalardan foydalanadilar. Bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalomga e'tiroz bildirib, bir kishi birinchi xalifa radhiyallohu anhuga: bizning eshitishimizga qaraganda Hazrat Masih Maud alayhissalom osh ham tanovul qiladilar, dedi. Birinchi xalifa radhiyallohu anhu Qur'on yoki hadisning hech bir yerida payg'ambarlarga yaxshi taom yeyish joiz emas deb o'qimaganman. U zot yesa nima bo'pti deb javob qaytardilar. Demak, odamlar shunday e'tiroz ham bildirishadi. Odamlar faqat bemaza taomlarni yeyishgina solihlikdir deb tushunishadi. Vaholanki bu noto'g'ridir. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qilishimiz lozim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir sahobaga: men ovqatlanaman, yaxshi libos kiyaman, uylanganman ham, farzandlarim ham bor, uxlayman ham, ibodat ham qilaman. Demak, mening sunnatimga amal qilishingiz kerak deb marhamat qildilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom davom etib shunday deydilar: payg'ambarlar bu narsalarga, ya'ni dunyoviy narsalarga ruju qo'ymaydilar. Ruju qo'yish bir zahardir. Bir yomon kishi istaganini qiladi, xohlaganini yeydi. Agar solih kishi ham shunday qilsa, unga Alloh taolo yo'llari ochilmaydi. Ya'ni yomon kishi dunyoviy maqsadlar uchun yeb ichib barcha ishlarni qilayotgan bo'ladi. Ammo solih kishi bunday qilmaydi. Agar u ham shunday qilsa, Alloh taolo yo'llari unga ochilmaydi. Alloh taolo uchun qadam bosuvchi kishini Alloh taolo inobatga oladi. Alloh taolo ediluhu va aqrabul taqvo deb marhamat qiladi. Osoyishtalik va yeb ichishda ham o'rtamiyonalikning nomi taqvodir. Faqat zino yoki o'g'rilik gunoh emas, balki joiz ishlarda ham inson haddan oshmasligi lozim. Joiz narsalarda o'rtamiyonalikni saqlab turish ham taqvo va yaxshilikdir. U zot alayhissalom amaldorga nisbatan yaxshilik nimaligini, oddiy munosabat va qarindoshlar bilan aloqada yaxshilik nima ekanligini bayon etib shunday deydilar: bizning ta'limotimiz shuki, barcha bilan yaxshi muomala qilinglar, amaldorlarga sidqi dildan itoat etinglar,
zero ular muhofaza qilishadi. Hukumat va amaldorlarga ham itoat etish kerak. Zero ular o'z fuqarolarining haq-huquqlarini ado etishadi. Jon va mol ular sababli muhofazada. Qarindosh urug'lar bilan ham yaxshi muomala qilish lozim. Zero ularning ham haq-huquqlari bor. Taqvodor bo'lmagan, shirk va bidatlarga mubtalo bo'lgan muxolifatchilarimiz orqasida namoz o'qimaslik kerak. Yaxshi muomala qilish kerak. Biroq yaxshilikning ma'nosi bizga qarshilik qiladigan, bizga qarshi har qanday fatvolar beradigan bidatlarga mubtalo bo'lgan kishilar orqasida namoz o'qish emas. Ammo ular bilan yaxshi muomala qilish shart. Bizning tamoyilimiz shuki, har bir kishi bilan yaxshilik qilinglar. Dunyoda birovga yaxshilik qila olmaydigan kishi oxiratda qanaqa ajr oladi? Shuning uchun barchaga yaxshilik qilish lozim. Biroq diniy ishlarda o'zini saqlashi kerak. Bir tabib har qanday bemor, xoh u hindu bo'lsin, xoh nasroniy yoki boshqa bir din bilan aloqador bo'lsin, uni tashxis qilib muolaja qilganidek, yaxshilik qilishda umumiy tamoyillarni ko'z oldiga qo'yishi kerak. Agar biror kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrida kofirlar qatl etilgan deb aytsa, unga javob shuki, ular o'zlarining fitnalari va aziyat yetkazishlari hamda musulmonlarni sababsiz o'ldirishlari bois jinoyatchi bo'lgan edi. Ularga berilgan jazo inkor etganlari uchun emas, aksincha jinoyatchi bo'lganlari uchun edi. Agar kishi fitna va aziyat yetkazish bilan emas, faqat shunchaki inkor etsa, u kishi bu dunyoda azobga duchor bo'lmaydi. Yaxshilikni qanchalik kengaytirish lozim? Bu borada u zot alayhissalom shunday deydilar: esda tutinglar, mening nazdimda hamdardlik doirasi o'ta keng. Kishi qavm va odamlarni ajratmasin. Men bugungi johillarga o'xshab hamdardligingizni faqat musulmonlarga qilinglar deb aytmayman. Men aytamanki, sizlar Alloh taolaning barcha xilqati bilan, xoh biror hindu bo'lsin, xoh musulmon, barcha bilan hamdardlik qilinglar. Men hamdardlikni faqat o'z qavmiga maxsus qiladigan kishilarning gaplarini yoqtirmayman. Ulardan ba'zilari shunday o'y fikrga ham egaki, shira idishga qo'l solib, so'ngra u qo'lni kunjutga belagan holda qancha kunjut qo'lga yopishib qolgan bo'lsa, o'shanchalik odamlarni aldashi mumkin. Bu ba'zi g'ayri ahmadiylar tushunchasi, ya'ni qancha kunjut qo'lga yopishib qolgan bo'lsa, o'shanchalik aldash, boshqalarning haq-huquqlarini toptash joiz deb aytishadi. U zot alayhissalom shunday deydilar: bu barcha narsalar qattiq gunohdir. Bular umuman joiz emas. Bularning bunday behuda gaplari va to'qib chiqargan fikrlari katta ziyon yetkazib, ularni taxminan vahshiy va yirtqich qilib yuborgan. Bugungi musulmonlarning ahvoli ana shunday. Biroq men sizlarga qayta nasihat qilamanki, sizlar hech ham o'z hamdardlik doirangizni cheklamanglar. Hamdardlik uchun Alloh taolo innalloha ya'muru bil adli val ihsoni va ito'izil qurba bergan ta'limga ergashinglar. Ya'ni yaxshilik qilishda eng birinchi sizlar adolatni inobatga olinglar. Kim sizlarga yaxshilik qilsa, unga yaxshilik qilinglar. Ikkinchi bosqich shuki, sizlar unga nisbatan ko'proq yaxshi muomala qilinglar. Bu muruvvatdir. Muruvvatning darajasi adolatdan yuqoriroq bo'lib, katta yaxshilikdir. Ammo muruvvat ko'rsatuvchi biron bir vaqtda o'z muruvvatini ta'na qilishi mumkin. Shuningdek, bular barchasidan yuqoriroq bir daraja borki, inson shaxsiy muhabbat sifatida yaxshilik qilsin. Unda ona o'z bolasini boqqanidek
muruvvat ko'rsatishning hech bir izi bo'lmaydi. U uni boqqanda hech qanday mukofot va ajrga talabgor bo'lmaydi. Aksincha, tabiiy jo'shqinlik bilan o'z xotirjamligi va osoyishtaligini bolasi uchun qurbon qilib qo'yadi. Hattoki qandaydir podsho biror onaga bolangni emizma, agar u vafot etsa ham siz jazolanmaysiz deb aytsa, nima? Ona bunday buyruqni eshitib xursand bo'ladimi? U shunday buyruqqa bo'ysunadimi? Aslo hech ham. Aksincha, bunday buyruq bergan podshoni ich-ichida qarg'aydi. Demak, yaxshilikni uning tabiiy bosqichiga yetkazish lozim. Zero biron bir narsa rivojlanib, o'z tabiiy kamoliga yetgandagina mukammal bo'ladi. Demak, qalbda doimo yaxshiliklar bo'yicha o'y-fikrlar tug'ilib turishi lozim. U zot alayhissalom shunday deb marhamat qiladilar: tabiiy jo'shqinlik bilan inson bolasiga hamdardlik qilish itoizil qurba deb ataladi. Bu tartibdan Alloh taolaning maqsad muddaosi shuki, agar sizlar yetuk solih kishi bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'z yaxshiligingizni itoizil qurba, ya'ni tabiiy bosqichga yetkazinglar. Biron bir narsa rivojlanaverib, tabiiy bosqichga yetmaguncha komillik darajasini topolmaydi. Esda tutinglar, Alloh taolo yaxshilikni ko'p yoqtiradi. U o'z xilqatiga hamdardlik qilishni istaydi. Agar u yomonlikni yaxshi ko'rganda edi, yomonlik qilishni ta'kidlardi. Ammo Alloh taolaning shoni bundan pokdir. Subhana va taala shanuhu. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, biz yaxshiliklarni Alloh taolaning roziligi uchun qiluvchi bo'laylik. Alloh taolo biz uchun yaxshiliklar bo'yicha bir-birimizdan o'zish kabi belgilagan maqsadga erishguvchi bo'laylik. Namozdan keyin men bir necha g'oyib janoza namozlarini o'qitaman. Birinchi janoza professor Mas'ud Otif sahibning o'g'li, da'vatchimiz Hamid Maqsud Otif sahibnikidir. U kishi 22-oktyabr kuni buyraklari ishdan chiqqan sabab Ravvadagi Tohir nomli kardiologiya institutida 48 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. U kishi Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobasi Hazrat Abdurrahim Dard sahibning nevarasi edi. Otasi Mas'ud Ahmad professor bo'lib, 1955-yildan 1986-yilgacha Ta'limul Islom kollejida o'qituvchilik qilgan. Marhum boshlang'ich ta'limini Ravvada olgan, so'ngra hayotini bag'ishlab Jamia Ahmadiyaga kirdi. U yerdan shohid nomli guvohnomani olib da'vatchi bo'ldi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan jufti haloli bilan birga 2 qiz va 1 o'g'li bor. Uchala farzandi tahsil olmoqda. O'g'li Vasif Hamid Madrasatul Hifzda Qur'oni Karimni yodlamoqda. Hamid Maqsud sahib 1991-yili Jamia Ahmadiyani tamomlagan. Shundan so'ng Pokistonning turli shaharlarida da'vatchi bo'lib ishlagan. So'ngra Islomobod shahrida Tillar universitetiga o'qishga kirdi. 1997-yilning may oyidan da'vatchi sifatida Kod d'Ivoirda 2002-yilgacha xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. So'ngra 2016-yilgacha Burkina Fasoda xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. Shundan so'ng buyragi shamollashi sabab Pokistonga qayta chaqirilgan. Jufti haloli shunday deydi: Men Kod d'Ivoirga borganimda o'ta mehnat bilan menga fransuz tilini o'rgatdi. Toki kundalik faoliyat, odamlar bilan muomala va ahmadiy ayollarni tarbiyalashga yordam bo'lsin. Uning ko'p sheriklari marhum nihoyatda xushchaqchaq, zehni o'tkir, hazilkash, abjir
kattalar hamda sheriklarini hurmat qiluvchi inson ekanini yozganlar. Itoat hamda bo'ysunish ruhi unda ko'proq bo'lib, kamtar inson edi. Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin, farzandlariga sabr va shijoat ato etib, uning yaxshiliklarini davom ettirish imkonini bersin. Ikkinchi janoza Tanzaniya jamoatining sobiq amiri Ali Said Musa sahibnikidir. U kishi 30-sentyabr kuni 67 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhum 1952-yili Tanzaniyaning Chatondi shahrida tavallud topgan. 1980-yili Darussalomdagi universitetga o'qishga kirib, iqtisod bo'yicha bakalavrlik diplomini oldi. Mamlakatdagi turli lavozimlarda ishlab turdi. 4-xalifa rahimahulloh taolo u kishiga Qur'oni Karimni yova tiliga tarjima qilishga marhamat qilgan edilar. Ammo u kishi hukumatdagi ishlarning tig'izligi sabab bu ishni kechiktirib qo'ygach, 4-xalifa rahimahulloh taolo bunday tezlikdagi tarjimaga eng kami 30 yil vaqt kerak bo'ladi, deya o'z tashvishlarini bildirdilar. Huzurning bu so'zlarini eshitib, Ali Said sohib jo'shqinlanib, men Qur'on tarjimasini tezroq tamomlayman deb ahd qildi. Chunonchi u o'zining barcha ishlarini tark etib, e'tiborini Qur'oni Karim tarjimasiga qaratdi. 5 yil ichida bu tarjimani tamomlab qo'ydi. 2006-yili Tanzaniya jamoatiga amir etib tayinlandi. Burundi, Mozambik, Malawi bu uchala mamlakatning jamoatlari ham u kishining tasarrufida edi. Uning amirlik davrida jamoat u yerda o'rta maktabni ham ochgan, katta bir yer bo'lagini ham sotib olganlar. Marhum nihoyatda samimiy, vafodor va yaxshi kishi edi. Xilofat bilan muhabbat aloqasi bor edi. Rafiqasi bilan birga 3 qiz va 3 o'g'ilni qoldirdi. Alloh taolo barchasiga uning yaxshiliklarini davom ettirish imkonini bersin. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. 3-janoza Garmula Virkonlik Ravvada yashovchi Nusrat Begim sahibanikidir. U ayol 16-oktyabrdan 17-oktyabrga o'tar kechasi Tohir nomli kardiologiya institutida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhuma Arab bo'limining yetakchisi Mo'min Tohir sahibning onasi edi. Uning ko'zga ko'rinadigan yaqqol fazilati tavhidni sevish, shirk hamda bid'atdan nafrat qilish edi. Tavakkul qiluvchi, kambag'allarga yordam beruvchi, o'z yaxshiliklarini yashiruvchi, kamtar inson edi. Uning buvasi Miya Ataullah sahib Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi bo'lib, Mavlana Burhanuddin sahib orqali bay'at qilgan edilar. Marhuma Qur'oni Karimni tilovat qilish va o'qitishni yaxshi ko'rar edi. 3-xalifa rahimahulloh taolo katta yoshdagi savosiz ayollar ham Qur'oni Karimni o'rganishga harakat qilishlari kerak deya tavsiya etganlar edi. Ba'zi 70 yashar ayollar ham ondan Qur'oni Karim o'qishni o'rganishdi. Ba'zilar esa tarjimani ham o'rgandilar. G'ayri ahmadiy ayollar va qizlar ham ondan Qur'oni Karimni o'qir edi. Ko'pincha qizlar lajnaga tegishli kitoblarni o'qib, ondan xat savodni ham o'rgandilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom kitoblarini qiziqib mutolaa qilar edi. Kalom-e Mahmud, Durrayadan va Durre Samindan ko'pgina she'rlarni yoddan bilar edi. Uning o'g'li shunday deb yozadi: Mahmud uchun Amin nomli nazmni nihoyatda dard bilan o'qiganda ko'zlari beixtiyor yoshlanar edi. Shuningdek, marhuma o'z qishlog'ida bid'atlarga qarshi ko'p ish qilgan, irim-sirimga odatlangan, iymoni zaif ayollarga jihad qilib, bu narsalardan qaytirdi.
ularning e'tiborini haqiqiy mo'mina bo'lishga qaratdi. Namozlarni marhuma nihoyatda xushu va huzu bilan o'qirdi. Qur'oni Karimni muntazam tilovat qilar edi. Marhuma vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Men aytib o'tganimdek, uning bir o'g'li mo'min sahib bo'lib, 4 o'g'li jamoatga xizmat qilmoqda. Aslida 6 o'g'li bor. Alloh taolo marhumaning darajalarini yuksaltirsin. Farzandlariga uning izidan yurishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على